assalomu alaykum hamma hammaga studiya qarshisida rustam qoriyev sizlar bilan birgalikda yana darsini de boshlashga tayyor bo'lib turibdi agar sizlar tayyor bo'lsanglar hamma e'tiboriglarni manga qaratishinglarni so'ragan bo'lardim va ortiqcha o'zinglarga xalaqit beradigan va sizlarni e'tiboringlarni o'g'irlaydigan narsalardan uzoq bo'lishinglarni so'rab qolgan bo'lardim unda darslarni bizar o'tgan darsimizga bog'liq ravishda savollar bilan boshlashga harakat qilamiz juda ham ko'p ishlatiadigan savollarni turlariga kiradi ya'ni to'g'ridan to'g'ri so'raladigan savollarni turlari bor va e, ya'ni bizada direct va indirect savollarni bugun o'rganishga harakat qilamiz misol uchun biror bir narsadan biror bir insondan to'g'ridan to'g'ri so'rashingiz mumkin u qayerga ketdi to'g'ridan to'g'ri biobir u qayerga ketdi so'rayapsiz u qayerga ketganligini so'rayapsiz endi agar to'g'ridan to'g'ri doğru savol emas savolni boshiga yana bitta savol bilan qo'shagan bo'lsangiz misol uchun oddiy qilib aytganda san uni qayerga ketganligini bilasanmi bu yerda ikkita turdagi savol bor ya'ni san bilasanmi qayerga ketganligini shu savollarni biza qanaqa qilib ishlatilishini sizlar bilan o'rganamiz demak solishtiringlar deyapti bu yerda savollar bor ekan bu yerda shunchaki oddiy biz bilgan savollar who are those people ana bu odamlar kim how old is asal asal nechi yoshda What time is it soat nechchi bo'ldi where can i go qayerga ketsam bo'ladi How much is this camera? bu kamera nech pul turadi when are you going away? qachon ketyapsan where have they gone? qachon ular ketdi what uh, what was Azoda wearing? Azoda nima kiygan edi demak ko'rib turganingizdek hammasi o'zini tartibi bo'yicha kelyapti man buni bejizga boshlaganim yo'q endi agar bizada savollar to'g'ridan to'g'ri berilmasachi sen bilasanmi aytib man bilaman uni qayerga ketganligini man eslomayman uni necha pul turishini degan savollar ya'ni ikkita savolni ikkita gapni birga qo'shagan yani, bo'lsa ular qanday bo'ladi juda ham oson ya'ni do you know birinchi savolni o'zini tartibida beramiz bilasanmi yoki can you tell me a aytib berosizmi can you tell me o'zini s savolda kelyapti ken va do yordamchi fe'l bo'lib oldinga o'tyapti lekin keyingilari misol uchun do you know ha? E saovalu, buso, a ikkinchi savolni qo'shargan bo'lsa o Or, ya'ni eng oxirdagi kelayotgan qo'shimcha yordamchi fe'l o'zini joyida qovuradi, ya'ni uni oldinga olib chiqmaysiz misol nima demoqchiman bu gap bilan do you know who those people are u odamlarni kimligini bilasanmi lekin bu yerda who are those people to'g'ridan to'g'ri so'rayotganingiz ana bu odamlar kim bilasanmi degan savol yo'q endi bu yerda do you know bilasanmi who those people are ko'ryapsiz who dan keyin ar er kelmayapti aksincha a oxirida kelyapti xuddi shunday do you know how old asal is is asal emas can you tell me what time it is is it emas can you tell me where i can go tushunarli keyin javobda ham i know how much this camera is man bilaman buni neh turishini yoki teskarisi bilmayman i don't know when you are going way man sani qachon ke uh, ketishingni bilmayman i don't remember man esimda yo'q where they have gone. qayerga ketgani esimda yo'q i don't remember esimda yo'q what ozoda was wearing. demak bungacha bo'lgan ya'ni birinchi qismi savolgacha bo'lgan to'g'ridan to'g'ri bo'lmasa bilasanmi aytib olmaysizmi degan savolna o'zini savol shaklida keladi ikkinchi qismi esa o'zini xuddi darak gapda qanday keladigan bo'lsa xuddi shunday keladi lekin shunday bo'lishiga qaramasdan savol so'roq ya'ni belgilari qo'yiladi tushunarlia keyingisi demak tartibini ko'ramiz question wis do does did savollar does do bilan tuzilsa where does he live? Eh? where does he live u qayerda yashaydi endi agar biza uni bilasanmi uni qayerda yashashligini deyishimiz uchun biroz boshqacharoq beramiz hozir o'rgatganimdak do you know bilasanmi where endi does kerak emas shunchaki o'zini darak gapida where he lives uni qayerda yashashligini ya'ni siz aytmassizku siz bilasizmi u qayerda yashaydi demaymiz ya'ni siz uni qayerda yashashligini bilasanmi degan bilasizmi degan savol mana shu tartibda bo'ladi ikkinchisi noto'g'ri do you know where does he live de desak noto'g'ri ya'ni nimasi noto'g'ri ikkita bu yerda yordamchi fe'l qo'shilgan bu yerda esa bu yerda yordamchi fe'l qo'shilmagan demak eng asosiy yordamchi fe'l birinchi savolga nisbatan berilyapti do you know where he lives bo'ladi va lives o'zini shaklda ya'ni ikkinchi shaklda yani s qo'shilgan shaklda bo'ladi live emas keyingisi demak bu yer bilan bu yerni solishtiramiz solishtiramizk to'g'ridan to'g'ri toğru savollar how do airplanes fly samolyotlar qanday uchadi to'g'ridan to'g'ri what does shahzoda want shahzoda nima xohlayapti why did she go home nimaga u uyga ketdi where did i put the key man kalitni qayerga qo'ydim endi sen kalitni qayerga qo'yganligimni bilasanmi do you know Uh, do you know where i put the key yoki do you know what shahzoda wants shahzoda nima xohlayotganini bilasanmi javobda i don't know what shahzoda wants i don't remember where i put the key and i don't remember why she went home yok i don't know why she went home Men uni nega ketganligini bilmayman tushunarli yana qaytaraman ikkita savol bittada keladigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri doğru savol emas bu tariqa bilasanmi aytib oolmaysizmi yoki teskarisiman bilmayman a darak gaplarni ikkinchi savolni qo'shadigan bo'lsak birinchi savol ya'ni ya'ni do you knowgacha savol tariqasida keladi yoki javobni i don't know i don't remember va i know va keyingisi esa darak gaplarda qanday kelsa xuddi shunday keladi bular esa to'g'ridan to'g'ri savollar ya'ni savol o'zi qanday o'rgatgan bo'lsam shunday tartibda kelishi mumkin keyingisi Uh, demak har doimgidek yordamchi fe'lli bilan boshlandi savollar bizga demak uh, javoblar uh, ha yoki yo'q bo'ladi ya'ni is jaloldin at home ya'ni jaloliddin uydami to'g'ridan to'g'ri savol have they got a car savolhavularni mashinasi bormi keyin shahzoda swim shahzoda suza oladimi do they live near here bizga yaqin joyda yashashadimi ular did anybody see you kimdir sani ko'rdimi endi qaranglar sen kimdir ko'rganini sani bilasanmi yoki yo'qmi degan savol ular bizga yaqin joyda yashashini bilasanmi yoki yo'qmi san shahzodani suza olishini bilasanmi yoki yo'qmi ular mashinasi bor yo'qligini bilasanmi yo'qmi jaloliddin uydaligini bilasanmi yo'qmi savoli qanday tuziladi juda yam qiziq shunchaki do you knoni qo'shamiz do you know if ha if yoki whether whether bu ob havoni heher emas ahamiyat berasiz bu biroz boshqacharoq yozilgan do you know bilasanmi if endi ag, agar if degani o'zi agar degani agar tarjima qilinmaydi do you know if jaloldin is at home uni uyda uyda emasligini bilasanmi tushunarli uydami uyda emasmi emasmimas do you know if Jalaldin is, is at home? Kings, do you know if they they have got a car? Ularning mashinasi bor yo'ligini bilasizmi do you know if the, if shahzoda can swi shahzodani suza olish olmasligini bilasizmi yoki yo'qmi yoki teskarisi idont know Uh, if anybody saw me ya'ni men bilmayman kim meni ko'rgan ko'rmagan degani i don't know if shahzoda can swim men bilmayman shahzoda suza olishi yoki suza olmasligini i dont know if yoki whether they have got a car tushunarli ya, ya'ni bilasanmi bilmaysanmi degan savolga so yeah, biz do you know yoki i don't know qo'shimchasi kerak bo'lsa va if yoki whether ya'ni or degani yoki buni yoki buni tanlaysiz degani bo'ladi de. keyingisi if tequyidagi tartibda ishlatar ishlatarekanmiz demak do you know if they have got a car ularni moshinasi bor yo'qligini bilasizmi yoki do you know whether vergul they have got a car tushunarli ularni moshinasi borligini deyarli ma'nosi bir xil demak bularga sizlarda ya'ni ikki xil ah, demak imkoniyat berilgan do you know what time is it it yoki whatitis birinchisi berilgan ekan to'g'ridan to'g'ri savol bo'lmaganligi uchun do you know what time it is bo'lar ekan qolganlari ham sizlarga why are youmi yoki you are going awaymi quyidagilarni bittasi to'g'risini tanlab oldiga yozib chiqamiz bir daqiqa vaqt tez orada qilib qaytib kelib javoblarni birgalikda bir tekshiramiz unda ketdik demak tayyor bo'lsanglar javoblarni tekshiramiz javoblarni ochaman demak birinchisi to'g'ridan to'g'ri savol bo'lganligi uchun are you o'zini shaklida keladi ikkinchisi idont kno qo'shimcha javob qo'shilayotganligi uchun where uh, they are bo'ladi are tdhey emas keyingisi can you tell me to'g'ridan to'g'ri savol emas can you tell me where the museum is bo'ladi keyingisi where do you want bo'ladi demak to go for your holidays to'g'ridan to'g'ri odam insonni o'zidan so'rayapsiz do you know what do elephants eat emas do you know what elephants it ya'ni san bilasanmi fillar nima yeyishini bo'ladi agar qandaydir tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa izohlarda albatta o'zlaringizni fikrlaringizni mulohazalaringizni qoldiring demak agar gaplarimizga tushungan bo'lsangiz man juda sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim izohlarda ayniqsa if va gaplarga kamida ellikta gap tuzishingizni va har xil zamonda ularni tuzlashingizni so'rab qolgan bo'lardim keyingi darslarda ko'rishguncha see you next class take care bye bye